Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərini qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yılğın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyadakı gün tərtibdə olub atqan xəbərlərini huzurunuza sunuşdurmuşuq. Qənəmsiz diqqətlər ekranımız olsun. Xitayının öç eliş xarakterlik vizi çəkiləş planı aşkarlandı. Amerika Avazı Torunun 9-cı oktyabrdakı xəbərdə bildirilsə, Xitay dairələri bir qism Amerika fuqarolarına qarata vizi çəkilməsi yolu qoyuşunu planlayan. Vizi çəkilməsi uçuraydıqanlar asaslıqı Amerikanın hərbi tarmaqları, Mərkəzi Axbarat İdarəsi və bir qısım kişilik hüquq təşkilatları bilən alaqısı bolğan şəxslər ikən. 7 oktyabr Amerika tərəf Xitayının Şərq Türkistandakı uyğurlarını bastırış cinayetiga alaqısı bolğan 28 organ və şirkətini qara tizimlikə kirgizgan və ətisilə yana bir qısım Xitay əməldarlarına vizi çəkilməsi qoyduqanlığını cəkarlığan idi. Xitay dairələri konu adeti boyunca Amerikanın bu qərarından öç eliş məqsədində vizi çəkiləş tizimliki turğuzuşunu planlayan. Növbəti Xitay köçmələr idarəsi bu vaxtı ifadə bildirişini rədd qılmaqda. Xalqım üçün hicrət qıldım. 10-cı oktyabr ictimai uçur vasitələri tarqalğan yeni uçurlarda məlum bolışı, Şərq Türkistandan Qazaqıstanğa qaçıb çıxan 2 yaş mən Qazaq xalqım üçün qaçıb çıxdım degan. 2 yaş Şərq Türkistanın Tarbağatay vilayeti Dörbülcün nayisidin bulup, onlar Xitay təcavüzçilerinin Şərq Türkistan'da yürgüz vatkan bastırış, kırgın kılıç kılmışıdın kaçıp Kazakistan'a hicret kılgan. Onlarının biri Kazakistan'daki dostları ve tonuşlarının neme üçün kaçıp geldinler degen sualıga cevap verip, Xitay'nın kolu da ölüp getmeyle deyip kaçıp çıxdıq deyip addi cevap vergen. Onlarının yeni biri özünüzü elip kaçıpsız, ailiniz, ayalınız ve perzentlerinizi oylamadınız mı degen sualıga cevap verip, Mən özümünü oylab qeçib çıxmadım. Ailəm, ayalım və pərzəntlərimini şundaqlı Qazaq xalqımını oylab hicrət qıldım deyib cavab verib, hicrətdiki mühim məqsədlərindən biri bolğan zulümdü qalğan ailə, pərzənt və xalqını qutuldurış üçün hərəkət qılışdan ibarət yüksək qayisini ifadələb bərgən. Qarabük Üniversitədə Şərqi Türkistan mədəniyyəti tunuşdurulni. 10-cı oktyabr Türkiyənin Qarabük vilayətində yerləşən Qarabük Universitetində Şərqi Türkistanın hazırkı vəziyyəti tunuşdurulur. 2 günlük mədəniyyət tunuşduruş fəaliyyətini Qarabük Universitetinin müdiriyyəti təşkil edən olub, barlıq oxucular öz dövlətinin mədəniyyəti və hazırkı vəziyyətini tunuşduruş körgəzməsi açqan. Qarabük Universitetində oxuyatqan Mahmudcan Erkin qatarlıq oxucular Sutuq Buğraxan İlim və Mədəniyyət Vaqfının yardım qılışı və qolluşu bilan Şərqi Türkistanın mədəniyyəti və hazırkı vəziyyətini tunuşduruş körgəzməsi açqan. Şərqi Türkistan mədəniyyətini tunuşduruş orniga Şərqi Türkistanın bayrağı, kiyim-keçəklər, Şərqi Türkistan tarixi, mədəniyyəti və hazırkı vəziyyəti tunuşdurulğan kitablar tizildi. Şunaqla Uyğurlarının mədəniyyətini əks etdirdiğən surətlər esildi. Oquqçular Şərqi Türkistan mədəniyyət körgəzməsini ziyarət qılğan məktəb məsulları və oquqçularğa Xitayının Şərqi Türkistanda yürgüzətqan bastırış siyasətləri Şərqi Türkistan xalqını lağırlarga qamab, dinidin və milli mədəniyyətidin vaz keçişki məcbur lavatqallıqını paş qıldı. Tünügün başlanğan bu fəaliyyət bugün keçdə axırlaşıdı. Türkiyə armiyası 11 yezini terrorçilərinin qolundan azad qıldı. 11-ci oktyabr Türkiyə axbarat vasitələrində çıxan xəbərlərdə məlum olunduğu kimi, Türkiyə armiyası 3 günlük hərbi hərəkətdə 277 terrorçunu yoxutub 11 yezini azad qılğan. Xəbərdə Türkiyə armiyasının rayonun tinçliyi və xatirəcəmliyi üçün Suriyadakı Fırat dəryasının şərqidə elib verilibatqan tinçlik buluqı hərbi hərəkətinin 3-cü günüki qadam qoyğanlığı, bir əskərinin şəhid bolğanlığı bildirildi. Türkiyə Dövlət Müdafiə Ministerliyi bayanat elan qılıb, bölgünçü terrorluq təşkilatı PKK, YPG terrorçiləri bilan başlanğan toqunuşda bir əskərinin şəhid bolğanlığını, tinçlik buluqı hərbi hərəkətinin keç gündüz toxtumasdan, hava və quruqluqdan qalibilik elib verilğanlığını, yoxutulğan terrorçi sanının 277-yə yetkənligini, hərbi hərəkət cərəyanında Tel Abyad və Ra'sul Ayn'dakı 11 yezə terrorçilərdən tazılınıb azad qılınğanlığını bildirdi.
Sharq Turkistonda harakatchan salomatlik tekshirish poyezi yo'lga chiqdi. Xitoyning Xinhua to'rining xabar qilishicha salomatlik tekshirish uskunalari bilan to'liq aslihalangan tunji navbatlik poyez 8-oktyabr kuni kechida Urumchi poyez stansiyasidan yo'lga chiqqan. Ma'lum bo'lishicha bu poyez 3 oy bo'yicha Sharq Turkistonning shimoliy va janubiy poyez liniyalarini bo'ylab harakatchan salomatlik tekshirish harakati olib boradigan bo'lib, bu poyezning tunji bekiti Alatov vokzali ekan. Xitoy rejimi 2016-yildan boshlab Sharq Turkistonda umumiyuzlik yo'l qo'ygan atalmish haqsiz salomatlik tekshirish harakati chet ellardagi kishilik huquq organlari va shundaqla Uyg'urlarning kuchlik gumonini qo'zg'ab kelgan bir harakat bo'lib, ular Xitoy rejimining bu harakatining Uyg'urlarning gen uchurlarini yig'ish bilan munosabatli deb qaramoqda. Angliyadagi Xitoy kollegiyasi nomli bir mustaqil xalq sud mahkamasining advokati Hamid Sabi 24-sentabr kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Kishilik Huquq Kengashining 42-nchi navbatlik yig'inida guvohlik berib, Xitoy rejimining organ bankisi qurib, Uyg'ur musulmonlarining ichki a'zolarini majburiy ko'chirib pul tepayotganligini o'tirg'i qo'yish orqali zo'r g'ulg'ul qo'zg'agan edi. Ular bu vaqtda yetarlik paketlari borligini ham ilgari surgan edi. Mana shunday bir paytda o'tirg'i chiqqan yuqoriqi bu harakatchan salomatlik tekshirish poyezining maqsadi kuchlik diqqat qo'zg'amoqda. Xinhua to'rining xabarida aytilishicha, yuqoriqi bu poyez odatdagi umumiyuzlik tekshirishlardan boshqa yana tashqi kasalliklar, ayollar kasalliklari, ichki kasalliklar, radioaktivlik tekshirish, ultra dolqin orqali bash a'zo tekshirishi, yurak qon tomir tekshirishi qatorliklarni olib berish va shu kunning o'zida natija chiqarish iqtidoriga ega ekan. Mazkur atalmish harakatchan salomatlik tekshirish poyezi Turpan, To'xson, Shixanza, Qarmay, Alatov, Qo'rg'as, G'ulja, Kucha, Oqsu, Qashqar va Xotin qatorliq joylardagi ommaga qarata salomatlik tekshirishi olib boradigan. Xitoy rejimining 2016-yili Sharq Turkistonda umumiyuzlik majburiy salomatlik tekshirishi olib berib, Uyg'urlarning DNA ambirini qurishi va uzun o'tmaylar 2 milliondan ko'proq Uyg'urni tutqun qilib, lagerlarga qamishi, mutaxassislarda va kishilik huquq tashkilotlarida Xitoy rejimining atalmish salomatlik tekshirish harakati Xitoydagi majburiy ichki a'zo yotkash qilmishiga munosabatli degan gumonlarni kuchaytirmoqda. Mike Pompeo Amerika hukumatining Uyg'ur masalasini davomli ta'kidlaydiganligini bildirdi. Amerika tashqi ishlar ministri Mike Pompeo 9-oktyabr kundagi so'zida Uyg'urlar haqida to'xtalib, Xitoy rejimining Xitoyning g'arbidagi Uyg'ur qatorliq musulmonlarga yurgizayotgani g'oyat zo'r inson haqlari dafsandichiligidir. Washington bu masalani davomli o'ttirib qo'ydi dedi. U yuqorqi so'zlarni Amerikadagi PBS televiziyasining ziyoratini qabul qilganda qilgan. Mike Pompeo yana mundoq degan: Bu faqat g'oyat zo'r kishilik huquq dafsandichiligi bo'lib qolmay, u yana Xitoyning o'ziga va butun dunyoning manfaatiga ziyonli xilof bir harakatdir. U muxbirning Sharq Turkistondagi bu og'ir vaziyatda Xitoy raisi Xi Jinpingning mas'uliyati bormi deb so'ralgan savolga Xi Jinpingning bu davlatni xuddi tanki atritining rota komandiridek yoki bir kichik shirkatdek va yoki sizning nomingizda yuz bergan barliq ishlarda mas'uliyati bor bir davlatdek boshqaryapti deb javob berdi. Amerika hukumatining yuqorqi qarori xalqaradagi kishilik huquq organlari va Uyg'urlarning vaziyatini yaqindan ko'zitib kelayotgan har soha kishilarning qizg'in olqishiga erishdi. Xitoy taraf bo'lsa Amerikaning qaroridan norozi bo'ldi. Reuters agentligining xabariga qaraganda, Xitoyning Amerikada turishliq elchixonasi bayonot e'lon qilib, Amerikaning viza cheklamasiga norozilik bildirish bilan birga yana Sharq Turkistonda kishilik huquq dafsandichiligining yo'qligini ilgari surdi. Amerika siyosat sohasidagi muhim arboblar Uyg'ur masalasida munozara qilishmoqda. Amerika Oqsaroyining iqtisod maslahatchisi Peter Navarro 9-oktyabr kuni Amerika Fox televiziyasining programmasiga qatnashib, Amerika Xitoy savdo kelishimi haqida so'z qilganda, Sharq Turkistonda yurgizilayotgan og'ir bostirish siyosati ustida to'xtaldi. U Tramp hukumatı tarafidan Xitoyning 28 muassasasiga qarata chiqarilgan jazo tadbirlari haqida to'xtalganda, Xitoy rejimining navbatdagi Sharq Turkistonda mushu asrdagi eng og'ir kishilik huquqi dafsandichiligiga sabab bo'layotganligini Nuvati u yerda 2 milliondan ko'proq kishining yig'ilish lagerlariga solanganligini qayd qildi. 9-oktyabr kuni yana Amerikaning sobiq muavin prezidenti va hozirgi Demokratlar partiyasining prezident nomzodlaridan biri bo'lgan Joe Biden bir yig'inda so'zlagan nutqida Amerika prezidenti Trampni kishilik huquq masalasida Xitoyga qattiq pozitsiya bildirmadi deb ayibladi. Erkin ko'rsatkich nomli gazetaning xabar qilishicha Joe Biden shu kundagi so'zida Xitoy rejimining Uyg'ur musulmonlariga kishini cho'chitadigan darajadagi g'oyat zo'r kishilik huquq dafsandichiligini yurgizib,
ularni qayta tarbiya lagerlariga solayotgan bir paytda va Hong Kongda namoyishchilar zo'ravonlikka uchrayotganda prezident Trampning buningga inkas qaytarmay sukutda turib olganligini bildirdi. U so'zida yana u kishilik huquq haqida gap qilib baxtimi. U Hong Kongliklar uchun va qayta tarbiya lagerlaridagi Uyg'urlar uchun o'rnidan turib baxtimi dedi. Xitoy bilan NBA o'rtasidagi krizis barg'ancha zo'raymoqda. Xitoy basketbol federatsiyasi boshlig'i Yao Ming Amerika davlatlik basketbol birlashmasi NBA bilan bo'lgan barliq hamkorlikni to'xtatib qo'yganligini e'lon qildi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Houston Rakita shirkati bosh mudiri Darli Morening Xitoyning Hong Kongdagi siyosatlariga qarata bir uchurni hambahirlashganligi kutilgandanmi yomon natijalarni maydonga keltirdi. Darli Morening Hong Kongdagi namoyishchilarni qo'llab hambahirlashgan yozmasiga g'azib tashqan Xitoy mas'ullari uningga iqtisodiy embargo qo'yishni boshladi. Dastlabda Xitoy bankalari Houston Rakita shirkatining kafolatchilik kelishimlarini amaldan qoldirdi. Ondan Houston Rakita shirkatining basketbol mahiri shunaqla hozirgi Xitoy basketbol federatsiyasi boshlig'i Yao Ming Amerika davlatlik basketbol birlashmasi NBA bilan bo'lgan barliq hamkorlikni to'xtatib qo'yganligini e'lon qildi. Bu voqealarga qarata Amerika davlatlik basketbol birlashmasi NBA bayonot e'lon qildi. Darli Mori bo'lsa ijtimoiy tarqatuvdagi uchurini o'chirib, bir kechirim so'rash maktubi e'lon qildi. Xalqaro basketbol birlashmasi Darli Morining Twitter uchurining fikr erkinligi ishkanligini bildirib, Houston Rakita shirkati taraf tutdi. Yuz bergan bu voqealar Amerika prezidenti Donald Trampning kun tartibidan o'rin oldi. Donald Tramp Amerika davlatlik basketbol birlashmasi NBA mas'ullarining Xitoy bilan o'z masalasini o'zlari hal qilishi kerakligini tilga olib, Amerika davlatlik basketbol birlashmasi NBA mahirlaridan Kerr va Popovichning masalaga sukut qilib turib olish orqali Xitoyning neniga yog' surganligini aytdi. Donald Tramp Kerr va Popovichning sukutda turib olishini bir qancha qatim tanqid qildi. Ularning media bilan o'tkazgan suhbatini ko'rdim. Hech narsa deyishmadi. Xuddi kichik baladek go'yo qo'rqinchdan titrishib yotadi dedi. Yana bir tarafdan Forbes kesining sonliq ma'lumotlariga asoslanganda, Xitoy bozori Amerika davlatlik basketbol birlashmasi NBA ga 4 milliard dollar yaratib bergan ekan. Erdoğan Türkiye'nin harbiy harakatiga qarshi bayonot bergan Riyad bilan Qohirani qattiq ayibladi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhur Reisi Recep Tayyip Erdoğan Suriyaning shimolidagi Fırat daryosining sharqida elib berilayotgan Barış Pinari, ya'ni tinchlik buluqi harbiy harakatining negizida Turkiyaning janubiy chegarasida bir terror davlati qurish urinishiga qarshi turishning yotadiganligini bildirib, Suriyadagi barliq o'zgarishlarga ko'zlarini yumib olib, Turkiyani tanqid qilishni odatga aylantirib olganlarni aqlga, vijdonga, axloqqa qaytib kelishga chaqiramiz dedi. Erdoğan bu harakatning muddaosining Suriyaning zamin butunligiga va siyosiy birligiga hissa qo'shish ekanligini ta'kidlab, Suriya zaminlarida onlarcha chat el kuchlari nayzivozlik qilayotgan mushinlik bir paytda Turkiyaning terror tashkilotiga to'sqinlik qilish uchun boshlagan bu harakatiga qaratilgan ayiblashlarni qat'iy qabul qilmaydiganliklarini eskertdi va so'zini davomlashtirib, Suriyaning birligi, barobarligi uchun tashlagan qadamimizni ayiblashib atadi. Sizlar yon tarafga o'tib turinglar, biz yo'limizni davomlashtiramiz dedi. Harakat to'g'risidagi bayonotlari tufayli Saudiya Arabiston va Misrni ayiblagan Jumhur Rais Erdoğan Saudiya Arabiston oldi bilan aynakka qarab baxsin. Yamanni bu holga kim tushirib qo'ydi? Bulibmi Misr, sening faqat gap qilish haqqing yo'q. Chunki sen Misr prezidenti Sisi davlatingda demokratiya qotili bo'lgan bir kishisan dedi. Saudiya Arabiston aynaya baxsin. Yemeni bu hale kimler getirdi? Yemen şu anda ne durumda? On binlerce insan Yemen'de ölmedi. Ey Suudi Arabistan, siz önce bunun hesabını verin. Kalkıp da bizim Suriye'nin birliği, beraberliği için attığımız terör örgütlerine karşı verdiğimiz bu mücadelede siz bize laf edemezsiniz. Konuşamazsınız. Hele Mısır. Sen hiç konuşamazsın. Zira sen ülkende demokrasi katili olan bir kişisin. %52 oyla seçilmiş olan bir Mürsi'yi evet mahkemede çırpınarak ölmesine sen neden oldun. Belki de operasyon yaptın. Erdoğan Avrupa İttifakı'nı mı ayıplab, harbiy harakatimizga işgal harakati deb baho berishga urinsanglar,
Bizning ishimiz oson. Ishiklarni ichib 3 million 600 ming suriyalik musofirni sizlarga yollab beramiz. Suriyalik musofirlarga yordam qilish uchun 2-chi bosqichliq 3 milliard yevroni avatmaymiş. Sizlar hozirgacha bergan va'danglarda turdinglarmi? Yo'q, dedi. Turkiyaning terrorlik tashkilotlari Daesh, PKK, YPG va PYD'ga qarshi bu kurashni qaddini tik tutgan holda davomlashtirayotganligini eskartgan Jumhur Rais Erdo'g'on Fransiya, Germaniya va Gollandiyadan Suriyaga borgan Daesh terrorchilaridan 5500 nafarni kelgan joylarga Turkiyaning qaytirayotganligini qayd qildi. Ey Avrupa Birliği! Kendinize gelin. Bak yine söylüyorum. Bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay. Kapıları açarız. 3,6 milyon mülteciyi sizlere göndeririz. Hurmatli televizor ko'rishlar, shuna qilib bugun xabarimiz mushada oxirlashdi. Ayetki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.